سلام مثل حب ونجرو اللي كمس سفر ريتكي يعني عدد شكت تام يعني ريتكي خب ريتكي بايس لا توب اشتر ريتكي بايس لا نعم الله اكبر بيس كم انت لياس قويلة الله يتقويلن بو اكينش قسمي يعني خار سيزون ده عدم لي يعني بيرسنج لا المشهد ريتكي لكوب المشكان شو وشين شو يعني تقارش كي قرار قلدم خب نعم الله اكبر بيس كم انت لياس قويلة Kanaka o zaman bu all night koydum o zaman hoşum yani yani o zaman fikrim ben şuna kadar oylayayım ben bu hemen hoşla gelince alıyla ben polis üniteslerine etki edemem kanı bize başladık hop Bulut yan basıyla bu ispitaniye yani ispitaniye açıldı yakın açıldı ben oynadım bir mert oynadım ben de içmesem şuna kadar El Primo. Bu kartı El Primo için cüdem top kartı. Hop. Ben nastroykam kurutuyam olsaydı başkaçı nastroyka. Rahmet Jackie. Hop El Primo. Plusları cüdem canı kop. Cüdem cüdem kop. A minuslar pluslar uranyam kotta minus tarafı distansiyası kichkina iken tank yani tankla sekirra iken oddira yuradı iken sekni uradı normal sekni uradı ona hop ortaya borç kapligen şunu çünlik Hop, aylan otdi, men ham aylanaman. Prosta aylanaman. Davay, davay, davay. Hop, plyuslar de joni ham juda ham katta, ya'ni aytganimda. Hop, uronda deshvasa necha yuzdan shuni yozib qo'ydi, esimga tushib qopti. Hop. Gaçları kelgan bo'lsa, ikkala gaçda ham juda ham kerakli, ey foydali gaçlar deb ayta olaman. Misol uchun menga ikkala gaçda ham yoqadi. Ikkala gaçda ham o'zini vaqtida foydalansa bo'ladi. Aylanamiz mana bilan. Ko'rayotgan bo'lsangiz, o'yin ko'pga cho'zilib ketdi. Xo'p, ikkinchi mana, ikkinchi o'rin kim deb o'ylaysizlar, taxmin qilib ko'ringlar. Ey, blin. Xo'p. Endi ikkinchi o'rin. Ya'ni kim? Ikkinchi o'rin kim deb o'ylaysizlar? Taxmin qilinglar. Roza. Ey, blin. Poco. Poco juda ham imba. Nu hozirgi paytda juda ham imba bo'ldi. Xo'p, shot etib qo'yaman. Agar oxirigacha ko'ringan bo'lsangiz, juda ham katta yordam bergan bo'lasizlar. Aynan hozirgi paytda. Xo'p, dinamik bilan tushunman. Bu degan imba bilan tushunman degan. Ketdi, ketdi, ketdi. Ye boy. Va men bibini ham olib ketaman. Bibini papasmanmi? Xo'p. Mayli, bibiga rahim shafqat qildik. Desam adashdinglar. Bibi barbaram bibi Voy, mamnaqa joyda tiqilib qoldim. Hop, Poco juda ham imba, xohlasangiz o'ynab ko'rsanglar ham bo'ladi, lekin bibi bilan daje bemal o'ynadim. O'zingiz ko'rganingizda, hop. Balshoy yashik, hamayli xishma. Ha, kim mega yashikdan yoki balshoy yashikdan nechta tushsa o'shanda tushadi. Hozir giro tushmaydi. Ko'rayotganingizda o'shani video alohida video qilib chiqaraman xohlasanglar. Xo'p, birinchi o'rin bu Poco adashmasam barli hozirgi paytda imba emas. Nima imba emas? Chunki imba emas. Prosta Brawl Stars shuni xohladi. Oldingi safar, oldingi sezonda Poco juda ham imba edi. Poco oldingi sezonda birinchi o'rin dedi. Nu mayli.
bo'lib turadi. Hamma narsa o'zgaradi. Sen squeak debilsa. Mamed ikkita bank turibdi, yo'da bitta bank account yuribdi. Maladis. Ha, keyin mana shunaqa kartada mana bunaqa joylarda vobshe ko'p banklar bo'ladi, xohlasanglar ko'rsatish mumkin, agar shim olib ketmagan bo'lsa, tepada vobshe ko'p banki bor. Agar olib ketmagan bo'lsa. Menimcha u bo'ri itvatsa qolsa, hozir kal tep ketsam bekorga. Mana mana shu ko'rdingiz 3ta 3 edash. Ye boy. 3ta edi. Uy, uy, canım yomon chaqdi Spike. Hop. Agar shotga chiqorgan bo'lsanglar, Rose top deylar, oxiri chiqorgan bilib olaman. Xo'p, keyin agar videomiz yoqqan bo'lsa, podpiska bossanglar, biz yangi yilgacha, ya'ni 23 yilgacha 2000 ta bo'lish harakatdamiz. Agar yordam bermoqchi bo'lsanglar, shularni bajarib qo'yinglar. Hammaga xayr, oldindan rahmat.